Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. U kelajakdan kelib, oldinda insoniyatni nimalar kutayotganini aytib berdi. Vaqt bo'ylab sayohat qilish mumkinligiga ishonasizmi? Ayrim odamlar vaqtlar aro sayohatchi ekanini ham ta'kidlaydilar. Bugun sizlarning e'tiboringizga vaqt bo'ylab sayohat qilgan insonlar haqida ko'rsatamiz. 5-chi Paul Dinaks bu voqea o'tgan asrning 20-yillarida sodir bo'lgandi. Paul Dinaks ismli nemis tili o'qituvchisi 1 yil mobaynida komada yotadi. Chuqur uyqu paytida yotganida uni ruhi qandaydir Andres Nortem ismli yigit tanasiga o'tib qoladi. O'sha paytda Andres 3906-yili baxtsiz hodisa tufayli olamdan o'tgan bo'ladi. 3000-yillar olimlari Paulga bu holatni idrokni ixtiyoriy susayishi deb tushuntiradilar. Bizningcha 3000-yillarga kelib vaqt bo'ylab sayohat qilish oddiy hol bo'lib qolsa kerak. Ular Paulga 21-asrdan to 40-asrgacha bo'lgan voqealar haqida ham so'zlab beradilar. 2020-yilga kelib yangicha bank tuziladi. Bu bankdagi elektron pullar tabiiy boyliklar hamda elektr energiyasiga bog'liq bo'ladi. Lekin 1922-yildagi shaxsiy savolga javob berishdan bosh tortadilar. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizning sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va meda xurtlarini yo'qotib, 10-15 kg semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqtoq va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki 1 oyda 10 kg yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega. U o'zining kelajagini nima bilan tugaganini bila olmaydi. Lekin unga boshqa tarixiy voqealarni o'rganib chiqishiga imkon beradilar. Paul komadan qaytganidan keyin 1 yillik malakasi haqida yozib qoldiradi. Bu qo'lyozmalar Paul vafotidan keyin uni shogirdi Giorgio Papakticheski qoldiradi. Shogirdi esa bu qo'lyozma haqida Gullar vodiysini nomli roman yozadi. 2016-yilda gretsiyalik olimlar bu romanni o'rganib chiqadilar va bu kitoblarni yo'q qilish kerak degan qarorga keladilar. Hukumat a'zolari hamda dindor kishilar bu kitobni tarqalishga qarshilik qiladilar. Lekin bu kitobdagi ayrim faktlar shu kunlargacha yetib kelgan. Masalan, kitobda 21-asrda yangi turkdagi DNK topiladi deyilgan. Odamlar ko'payib ketishi oqibatida yer osti shaharlari quriladi. Yer ostida ham quyosh borligini aniqlanadi. 2025-yilda esa tabiiy manbalarni taqsimlab ishlatilishi natijasida hamma insonlar to'kin sochilikda yashashadi, deyilgan. 2050-yilga kelib, yangi energiya manbai topiladi va yer osti qazilmalarini qazib olish butunlay to'xtatiladi. Juda ham qiziqarli so'zlar. Bu kunlargacha juda oz qoldi, to'g'rimi? 4-chi Bob White. 2003-yili Bob White ismli yigit hammaga elektron xatlar yo'llay boshlaydi. Bu xatlar spam qutisiga tushsa-da, unda ancha qiziqarli narsalar yozilgandi. Bu xatda u odamlardan qandaydir qurilmani yasashda yordam berishlarini so'rardi. Bu qurilma vaqt mashinasi edi. U vaqt bo'ylab sayohat qilishni sodda qilib tushuntirib, bu mashinani insoniyatga juda katta foydasi tegadi deb aytadi. Dave Hill degan yigit Bobni ustidan kulmoqchi bo'ladi va unga eski kompyuterni xotira diskini yuboradi. Bob esa bu matoh vaqt mashinasini yasash uchun kerak bo'lishini, lekin yanada ko'proq ehtiyot qismlar kerak bo'lishini aytadi. Bob hammani 2003-yilning 9-iyulida Massachusettsga yig'ilishga kelishlarini iltimos qiladi. Aytilgan sana kelganida esa bu yerga bir nechta qiziquvchan insonlargina kelishadi xolos. Keyin esa Bobdan hech kim hech qanday xat olmadi. Ma'lum bo'lishicha Bob White'ni asl ismi Robert Datina bo'lib, u 22 yoshda ekan. U 100 milliondan ortiq elektron xabarlar yuborganini tan oladi. U vaqt mashinasi yordamida o'tmishga qaytib, bolalikda qilgan katta xatosini to'g'irlamoqchi bo'lganini aytadi. Aftidan bolakayning asablari joyida emas.
bu hol bolalarga to'g'ri tavsiya berish kerakligiga yana bir misol bo'la oladi. 3. Pellegrino Ernetti ota. 20-asr oxirlarida fransiyalik cherkov abbati Fransua Byron Vatikanning yangi siri xronik qurilma deb nomlangan kitob yozadi. U bu kitobda inson vafot etganidan keyin yana bir aqliy hayotga tushishlar haqida yozadi. Bundan tashqari u vafot etgan insonlar ovozlarini magnit tasmalarga ham yozib olganini aytadi. Fransua anchadan beri marhumlar bilan suhbat qurishini, ko'plab tarixiy voqealarni Pellegrino Ernetti otadan eshitganini ham aytadi. Ernetto ota Sab Giorgio orolida yashardi. Monarx bo'lgani uchun uni hayoti sokin o'tgandi. Yana Ernetti ota insonlarga yordam berish bilan bir qatorda Hornavizer deb nomlangan vaqt mashinasini ham loyihalashtirgandi. Monarx 20-asrning eng ko'zga ko'ringan fizik olim Enrico Fermi va boshqa olimlar bilan do'stona aloqa o'rnatadi va ular bilan vaqtni yengishga urinishadi. Monarxning asosiy maqsadi 2000-yil avval Rimda bo'lgan Triester spektaklini ko'rish bo'lgan. Bu spektakl o'sha paytlarda juda mashhur bo'lgandi. Vaqt mashinasini yasash uchun 40 yil kerak bo'lgan. Fransua esa o'z kitobida Isusning qatl qilish jarayonini, Napoleon Bonapartni ko'rganini yozadi. Bugungi kunda xronovizer haqida hech qanday ishonchli ma'lumot yo'q. Bolalar ham qalbakilashib ketgan. Pellegrini vaqt mashinasini emas, o'sha kelajakni yo'q qiladigan mashina yaratganini bilar edi. Nimagaki bu qurilma yomon niyatli odamlar qo'liga tushib qolsa, nimalar bo'lishini tasavvur qilib ko'ring. Vaqt bo'ylab sayohat qilish haqida olimlar bir necha asrlardan beri bosh qotirib kelishmoqda. Balki kun kelib fantastik kinolarda bo'lgani kabi bizga ham vaqt bo'ylab bemalol sayr qila olarmiz. 2. Noy. 2018-yil internetda bir bolakay ishtirokidagi video ommalashib ketadi. U bolani ismi Noy bo'lib, u vaqt bo'ylab sayohatchi ekanini ta'kidlardi. Noy o'zini 2030-yildan keldim der edi. Bolakay aytgan yilga ham juda oz fursatlar qoldi. Yaqin yillar ichida uni gaplarini haqiqatmi yoki uydirma ekanini bilib olamiz. U 2019-yilda o'zga sayyoraliklar kemalari ko'payib ketadi degandi. May oyida esa dunyoda ilk marotaba robot ko'z omma e'tiboriga havola qilinadi. Iyun oyida esa inson umurtqa miyasiga o'rnatiladigan yangi chiplar yaratiladi va yura olmaydigan nogironlar yurib ketadi degandi. 2028-yilga kelib esa odamlar Marsgacha yetib boradilar. Vaqt bo'ylab sayohat esa oddiy holdek tuyuladi. 2030-yilga kelib rak kasalligiga butunlay davo topiladi. Bitcoinlar muammoga kiritiladi, lekin oddiy pullar ham yo'qolib ketmaydi degandi. AQSh prezidenti Donald Trump ikkinchi marta ham saylanadi deydi. Eng qiziqarlisi Noy bu so'zlarni yolg'on detektori yonida ham so'zladi. Detektor esa uni rost gapirayotganini ko'rsatdi. Unda ishonsak bo'larmikin? Nimagaki ayrim insonlar yolg'on detektorini ham aldashni yo'llarini topishgan. Agarda vaqt bo'ylab sayohat oddiy holga aylansa, nimaga birgina Noy keldi? Nimaga yuzlab insonlar emas? Diga Verton 2012-yilning yoz oyida yana bir vaqt bo'ylab sayohatchi haqidagi video paydo bo'ladi. U o'z intervyusida vaqt bo'ylab sayohat qilishga urinayotgan insonlarga yordam berish uchun kelganini aytadi. U o'zini Ziga Verton deb tanishtiradi. Ziga bozonlar hamda kvant anomaliyalarini yanada chuqurroq o'rganish kerakligini, bu bilimlar vaqt bo'ylab sayohat qilishimizga yordam berishini ham aytadi. Bu video juda ko'p shov-shuvlarga sabab bo'ldi. Ayrim insonlar uni yolg'onchilikda aybladi. Yana ayrimlar esa uni qo'llab-quvvatlashdi. Katta kalendarni vaqt mashinasi asnosi ham deb atashdi. Yana ayrimlar esa vaqt tuynuklarini qanday qilib yasash mumkinligi haqida maslahatlar ham berishdi. Buning uchun 8 yil psixokinezlikdan dars olish hamda selenit kristalli kerak bo'lar ekan xolos. Balki bu videoni ham kelajakdan kelgan insonlar ko'rayotgandir. Balki ular ham like bosishar. Nima bo'lganda ham videoni oxirigacha ko'rganingizdan minnatdormiz.